yükselişini tinch joydan kvartiralar sotiladi. Shuncha berib o'taman, yükselish yangi qurilgan bolalar shifoxonasini shundoqqina yonida. Bu tomonda esa ko'rib turganingizdek deyarli bir devor bolalar bog'chasi. Mana shu novostroyka domimizni, 3 qavatli domimizni 3-chi qavatidan 2 xonalik hamda 3 xonalik kvartiralar sotiladi. Bu ko'p qavatli uyimizda bor yo'g'i 9 ta xonadon mavjud. Ya'ni har bir qavatda 3 donadangina uy planirovka qilingan. Hozir 2 xonali uyimizni ko'rib chiqamiz. 2 xonali uyimizni oldiga kirganimizda birinchi ko'zimiz tushadigan xona sanozil hisoblanadi. Eshigimizni to'g'risida esa oshxona planirovka qilingan. Umumiy 86 kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. Uyimizga Turkiyaning yechi katollaridan o'rnatilgan ekan. Koridor bo'ylab yurganimizda navbatdagi xonamiz kattalar yotoqxonasi. Va so'nggi hamda eng katta xonamiz mehmonlarga mo'ljallangan zal. Bu yerda atapleniyagacha hattoki ko'proq qilib qo'yilgan. Endi esa ushbu uyimizga yonma-yon bo'lgan navbatdagi kvartiramizni obzor qilib beraman. Bu joyga qarang, kirishingiz bilan katta kon koridor kutib oladi. Bu yerlarga shkaflarni qo'yib, moslashtirib, garderobni qilib olsa ham bo'laradi. Birinchi xonamiz anchayin keng bo'lgan bitta bolalar xonasi. Bu kvartiramiz umumiy 122 kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. Mana bu joyda esa kattalarga mo'ljallangan bitta kattakon yotoqxona. Yotoqxonamiz yonida deyarli xuddi shunaqa razmerda bo'lgan bitta mehmonxona plan qilingan. Bu uyimizda ham Turkiyaning katollari o'rnatilgan, bu esa mo'jazgina oshxonasi. Oshxonamiz yonida kattakon bitta sanozil. Kvartiralarimizni obzor bilan tanishib chiqdingiz. Ushbu uyimizda neobichni yana bitta tomoni bor, ya'ni ko'rib turganingizdek, bolalar uchun o'ynash uchun mo'ljallangan alohida qism. To'y qilinsa ham bemalol stol ustunlarini qilib to'ylarni ham o'tkazsa bo'laveradi. Kommunal tarmoqdan barchasi mavjud. Narxi esa 1 kvadrat metri 450 dollardan. Mana bu yerdagi telefon nomerini qoldiraman, batafsil ma'lumot olish uchun hamda xarid qilish uchun shu nomerlarga bog'lanishingiz mumkin.